Kichkina yana bolacha Moskvaga kelib qolib, kartonlar yig'ishtirib, onasini, singlisini boqyapti. Ozodlik 11 yoshida oila tebratayotgan shahrisabzlik Islombek to'g'risida bergan lavhasidan keyin bu oila taqdiriga befarq bo'lmagan muhojirlar ko'pligi aniqlandi. Bu insonlar ko'magida Islombek onasi va opasi hamrohligida 21 iyun kuni Moskvadan O'zbekistonga charter reysi bilan uchib ketdi. Vnukovo aeroportiga jo'nashdan oldin oila a'zolari Ozodlik muxbirlari bilan uchrashdi. Islombek to'g'risidagi video lavha Ozodlik radiosi sahifasida paydo bo'lgandan so'ng bizning hayotimiz tubdan o'zgardi deydi Ozodlikka Islombekning onasi Shahnoza. Bizlarni so'ragan insonlar bor ekan, xursandligimizdan kecha o'tirib olib, ko'z yoshlarimiz armay yig'ladik, xursandchilik bu hammasi. Ozodlik radiosiga minnatdorchiligimni bildiraman. Hammalariga rahmat. Mana shuncha hayotimizga, mana shuncha o'zgarish bo'lgani uchun hammalardan minnatdorman, rahmat aytaman. Alloh panohi asrasin hammalarini. Shahnoza Islombekni ko'rishga Rossiyadagi mehnat migratsiyasi agentligi xodimlari kelib xabar olib ketdi deydi. Muhojir ayol O'zbekiston hukumati o'g'li Islombekni harbiylar maktab internatiga o'qishga joylashtirishga ko'maklashishi va vaqtinchalik turar joy va ijara puli bilan yordam ko'rsatishga va'da qilganini aytdi. Mehnat vazirligidan kelganlar ham o'zimiz yordam qilamiz, opa buni voyennaga o'qishga qo'yamiz, pul to'lamaysiz, siz bepul o'qittiramiz deb aytib va'da berib ketishdi. Video lavha qahramoni Islombek ham yaqin kelajakka reja tuzib qo'ygani ma'lum bo'ldi. O'zbekistonga borgandan keyin o'qishim davom ettiraman, o'rtoqlarim bilan ham tanishaman. O'zbekistonlik muhojir yigit ular oilasi hayotiga befarq bo'lmagan insonlarga samimiy minnatdorchiligini bildirdi. Bizga yordam bergan akalarga, opa, tog'alarga kattakon rahmat deyman. Zohtaka bilan Dima tog'aga kattakon rahmat. Islombekka shu kungacha ko'mak berib kelgan namanganlik ustalar Dmitriy Vantyaxov va Zohirjon Boboxonovlar ham bu hikoya ijobiy yakun topgandan mamnunligini aytadi. Bu bolaga ham shu nasihatim, yaxshi joyda o'qib, yurtiga yordam bersin, xizmat qilsin. Birinchi o'rinda onajonni esdan chiqmasin. Bu qiyinchilikni hech qachon ko'rmasin. Bundan beriga mana ortda qoldi qiyinchiliklar, xudo xolisa mana xalqimiz ancha yordam berishdi, akalar, ukalar, opalar. Bundan oldinroq sahifalarimizda Moskvada nochor ahvolda qolgan 16 yashar buxorolik Sitora va uning 2 farzandi haqida lavha uzatilgan edi. O'zbekistonlik mutasaddilar va muhojirlar sa'y-harakatlari tufayli Sitora qizlari bilan birga O'zbekistonga yuborilgan edi. Ozodlik Qashqadaryolik 2 farzandning onasi Nigina Xidirova haqida ham lavha bergan edi. O'zbekistonning Rossiyadagi vakolatxonasi, Qashqadaryo viloyat hukumati va oila taqdiriga befarq bo'lmagan o'zbek muhojirlari ko'magida bu oila ham 12 iyun kuni O'zbekistonga eson-omon yetib bordi.